UzReport TV kanali va O'zbekiston Respublikasi kinematografiya agentligi namoyish etadi. Agar tashnoqlarning vahshiyligining 3dan 1 qismini ko'rsatsa kerak, dunyoga o't ketgan bo'lardi. Bizni urushlar yedi, inim, hozir ham urush tingani yo'q. Rusiyaning musulmon xalqlariga bironta ham ijtimoiy siyosiy huquq berilmasligini eshitib, nega biz jim turmoqimiz kerak? Sizga Soldat gazeta haqida aytib berdim. Bir ko'rasizmi? Alamsiz odam bormi? Yurtimda urush ketyapti. Men kabi sovarlar jangda jon olib jon berayotgan bir paytda meni bu yerda yurishim alamli emasmi? Avloningning uyida yong'in chiqishi sizning ishingizmi? Aytganingizni qilibsiz-ku. Avloniy badiiy publitsistik filmini dushanbadan jumaga qadar soat 19:15 da UzReport TV kanalida tomosha qiling. Nadomatdan ne foyda?